Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hörmətli televizor görüşlər. İstiqlal gündülü xəbərlərimizi görüşənlərinin qızğın qarşılamız. Mən Abdullah Yılqın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünyada bulubatqan gün tərtibdiki xəbərlərini huzurunla sunuşuqdırışımız. Qənəmsi diqtanlar ekranımızda bolsun. Birləşkən Millətə Təşkilatı Kişilik Hüquq Kengəşi yığını rəsmi başlandı. Франция халықара радиосының хабарды білдіріліше, Бірлешкен Милеті Тәшкілаты кішілік ұқық кенішінің 42-нші нөветлік иғыны 9-нші сентабір Женевады башланды. Иғын 27-нші сентабіргече давамлашыды. Иғында Қытайның ұйғырларыны бастырыш мәселесіден сірт, яны Хонконгдегі намайыш мәселесінің мұ тілғі еліниш мүмкінлікі кішілерінің диққатын қозғады. Ама Қытайның бұндан нәчі күн бұрынғы баянатыда бұл нұқтаға раддия берілген болып, Хонконг мәселесінің Қытайның ішкі іші ішкәлікі, шындықлы намайышларының кішілік ұқық білен алақысы ең ішкәлікі. Шуңы бұл қытымлық иығында мұзакері қылышқы мас кәлмейді қалықы білдірілген. Хабарларда ашқарылынышча, Хонконгдегі Хы Чау Чон вә Ву Шу Чин ісімлік ішкі аял соуды магнаты Хонконгу вакалетен иығыныға қатнышыдыған болып, Хонконг мәмөри хүкіметінің сиясетлеріні вә бұл қытымлық намайыштікі Хонконг сақчыларының қылмышларыны ақылап гуахлық берідікен. Бұл қытымлық иығында Шарқы Түркістанды бастырылып атқан ұйғырлар мәселесі чоқым тілгі еліндіған нұқтылардың бірі болып, алдыңғы хәпті Америка ташқы ішлі министрі Майк Помпео бұл қытымлық иығында ұйғырлар мәселесіні әл қылыш хаққыда Қытайғы бесім түшірдіғанлықыны тәкілген еді. Қытай ұйғырларының хойлы арам мәдениетіге бұзғыншылық қылмақта. 9-нші сентябір ижтимаи ұшыр басылары тарқалған сынлық көрінішлердің мәлім болышы, Қытай тәжавузчылары аталмыш еңінші езі базар құрыш намыда ұйғыр мәдениет ұслубыды селініған өй вә хойлы арамларыны чекіп өзгертішке башлыған. Мәлім болышы Қытайның алдыңғы еллері ислам ұслубыды селініған құрылышларыны, ашханыларыны, ашханы ішісірдедегі нәқішлеріні мәжбүрі чекіп бұзу өткерлігі іспатланған еді. Бұл ел Қытай яна аталмыш еңінші езі базар құрып чықыш намы білән Шарқы Түркістанның езі кәнетлердегі милличі нәқішлер, ұйғырчы ұслыпты селініған өйлер вә хойлы арамларыны мәжбүрі чекіп, орныға Қытайчы ұслыпты селішқы мәжбүрліғалықы ашқарыланды. Қытай тәжавузчылары өткен елмі Шарқы Түркістан халқының ұйғыр ұслыпы диясыған өй безәклеріні мәжбүрі чекіп, Қытайчы ұслыпты ясашқы мәжбүрліған еді. Хуан Чжэфэн халықара Хонконгдегі ақ террорлыққа көңіл бөліші керек деді. Америка Авазы Торының хабарда білдіріліше, яқынғы бір ай ішінде ішкі қытым тұтып кетілген Хонконгдегі даңлық саяси пааліетші Хуан Чжэфэн түнігін қайтадан кепілдікке қойып берілді. Нәчі жылдан бері Хонконгның кішілік құқық мәселесі үшін актив пааліет қылып атқан 23 жаслық Хуан Чжэфэн 30 август Хонконг сақшылары тарапынан тұтып кетіліп, әтісі кепілдікке қойып берілген еді. О, құйып берілгенде екен, халықараның қолдышыны қолығы келтіріш үшін әрекетке өткен болып, 8-нші сентябір Германияге меніш алдыда айры дұрымдың тұтып кетілген. Хонконг сақшылары бұл қытымлық тұтып кетішінің кепілік өжетедегі мәлім хаталықны өзгертіш үшін ешкерлікіні білдірген вә түнігін оны қайтыдың шәртлік кепілікі қойып әткен. Хуан Чжэфэн мұқпырларының зияртын қобыл қылып, Хонконг сақшыларының хұқуқыны қалаймыққан ішілтіп атқанлықыны білдірді. Шындықлы халықара жәмиетіне Қытай контроллықыдегі хүкіметінің сияси бастырышлары келтіріп шығарған Хонконгдегі ақ террорлыққа көңіл бөлішке шақыры қылды. Қытай Хонконг хаққыда халықара жәмиетке тәхтет салды. Қытайның рәсми медиа орғалдары Хонконгдегі намайышларының кішілік ұқуқ яки демократия білән ешқандық алақысы еқсіқіні ілгірі сүрді. Якшәмбі күні намайышчылар сияси ислахат тәләпләріні қолдышы үшін Америка әлчіханысыға қарап юріш қылған дейкен, Хонконг хүкіметі чәт әлләрінің Қытайға қарашлық алайды мәмүрі районның ішкі ішлеріға арлашмасықы керектіке хаққыда ағахландырыш әйлән қылды. Хонконг алайды мәмүрі районы хүкіметі әйлән қылған баянатыда Америка палатасы әзаларының Хонконг кішілік ұқық ва демократия қануныны палатаның тәстіқедін өткізіш үшін қайтыдың парламентқы сұнығалықығы дайыр баянатлардың азапланығалықыны білдіріп, чәтәлерінің қанын чықырыш орғалдары хечбір шәкілді Хонконгның ішкі ішлеріға арлашмастықы лазым дейілді. Баянатта Хонконг валисі Карли Ламның намайышларының сәбәб болған тұтқыларыны Қытайға қайтырып беріш қанын тәкліпінің әмелдің қалдырылдығалықыны елан қылғалықы әскертіліп, Қытай чоң құрығылығыдегі вә деңіз халқыған дөулеттердегі қанун шықырыш орғаларының Хонконгды инаветке еге қанун шықырыш хұқуқы еқтір дейілді.
Xitoyning rasmiy media organlari bo'lsa, namoyishlarning orqasida tashqi kuchlarning borligini va Amerika konsulxonasiga yurish qilishgandan keyin yuz bergan zo'ravonlik voqealarining buning isboti ekanligini ilgari surdi. Xitoy kundalik gazetasining avtori yozilmagan bosh maqolasida Hong Kongdagi namoyishlarning kishilik huquq yoki demokratiya bilan hech qanday aloqasi yo'q. Tashqi kuchlarning aralashishi tufayli o'ttirg'i chiqqan voqeadir. Xitoy markaziy hukumatining sabrkam pozitsiyasi ojizlik deb qaralmasligi lozim. Shuni ochiq bildirib qo'yamizki, bo'lgunchilikning har qanday turi yanchib yo'q qilindi deyildi. Hong Kongda yakshanba kuni minglagan namoyishchi 14 haftadan buyon uzilmay davomlashayotgan namoyishlar doirasida siyosiy islohot talablarini qo'llashga ega qilish uchun Amerika palatasida qabul qilingan Hong Kong kishilik huquq va demokratiya qonunining palataning kun tartibiga ilinishini talab qilib, Amerika konsulxonasiga qarab yurish qilgan edi. Hong Kong kishilik huquq va demokratiya qonuni Amerikaning Hong Kongga savdo, eksport va sanoat sohasi bo'yicha alohida e'tiborliq muomila qilishini ishqa oshirishni, shundaqli shaharning avtonomiya huquqi qabul qilingan 1992-yildagi Amerika Hong Kong siyosat qonuniga o'zgartirish kirgizishni o'z ichiga oladi. Shvetsiyada Xitoyga qarshi birlashma namoyishi o'tkazildi. 9-sentabr Shvetsiyada Hong Kongdagi Xitoyga qarshi namoyishni qo'llab birlashma namoyishi o'tkazildi. Hong Kong xalqining jinoyatchilarni Xitoyga o'tkazib berishni osonlashtirish qonuniga qarshi o'tkazilgan namoyishlar davomlashib atqili 14 hafta bo'ldi. Yaqinqi bir qancha kundan buyon namoyishlar teximi yuqori pallaga ko'tarilmoqda. Xitoyga qarshi o'tkazilgan necha yuz minglagan kishilik namoyishni bostirishga amalsiz qolgan Xitoyning namoyishchilarga ras o'qlarini otganligi to'g'risida xabarlar chiqishga boshlandi. Mazkur namoyish butun dunyoning diqqatini qo'zg'agan bo'lib, nurg'un davlatlar namoyish natijasining qandoq bo'lganligini sabrsizlik bilan kutishmoqda. Shu munosabat bilan Shvetsiyadagi bir necha tashkilot birlikda Hong Kongdagi Xitoyga qarshi namoyishni qo'llab, Shvetsiya parlamenti oldida namoyish o'tkazdi. Namoyishga Shvetsiyadagi Hong Kongliklar, Tibetlar, Shvetsiya Uyg'ur ma'rif uyushmasi va Shvetsiyadagi har qaysi partiya yetakchilari, yoshlar guruhi, bir qism parlament a'zolari, muxbirlar va siyosatchilar bo'lib ko'plagan kishilar qatnashdi. Namoyish qatnashgan har qaysi partiya vakillari va siyosiy yo'llar orqa-orqadan so'z qilib, Xitoyning Sharq Turkiston va Tibetda yurgizayotgan bosturish siyosatlarini ayibladi. Pakistan bilan Afg'oniston Xitoy bilan hamkorlikni kuchaytiradiganligini bildirdi. Pakistan, Afg'oniston, Xitoy o'tgan haftaning oxiri Pakistonda uch taraf dialogi ministrlar yig'ini o'tkazib, atalmış terrorlikning har xil shakl va alomatlariga qarshi hamkorlikni kuchaytiradiganligini bildirishdi. Yig'inda bu uch davlat har qanday bir terrorlik tashkiloti elementi yoki shaxsning o'z tuprog'ida boshqa biriga qarshi faoliyat olib berishiga yo'l qo'ymaydiganligini ta'kidlashdi. Pakistan taratqularining xabar qilishicha, bu hamkorlik va'dasi Pakistan, Afg'oniston va Xitoy tashqi ishlar ministrlarining 7-sentabr kuni Islomobodda o'tkazilgan uch taraf dialogining axborot yig'inida o'tirg'i qo'yilgan. 3-chi navbatlik Pakistan, Afg'oniston va Xitoy uch taraf dialogi bu qatim Pakistonning sohibxonligida o'tkazilgan edi. Pakistonning xabarlar to'rining oshkorlashicha, yig'inda Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yi, Afg'oniston tashqi ishlar ministri Salohiddin Rabbani va Pakistan tashqi ishlar ministri Shah Mahmud Qurayshi Afg'oniston tinchlik suhbati va uning qayta yarashishini olg'a suradiganligi, Xitoyning bir balvoq bir yo'l planini qo'llaydiganligi, shundaqla uch tarafning Kabulda o'tkazilgan 2-chi navbatlik uch taraf dialogida ma'qullangan terrorlikka qarshi hamkorlik qarorlarini unumli amaliyalashtirib, Sharq Turkiston Islom harakati va uning qo'llovchi ham yordam qilg'uvchilarga qarshi kurash qilishning zarurligini e'tirof qildiganligini bildirishgan. Afg'oniston bilan Pakistonning Xitoy rejimi atalmış terrorlikka qarishtirish, radikallikni tugatish nomida 3 milliondan ortiq Uyg'ur va boshqa musulmon xalqlarini yig'ib olish lagerlariga qamab, Uyg'urlarni o'zining dini e'tiqodi va madaniyatini inkor qilishga qistayotgan mazgilda Xitoyga bu va'dalarni berishi diqqat qo'zg'amoqda. Kishilik huquqni qo'g'dug'uvchilar ilgari o'zlarini musulmonlarning homiysi deb kelayotgan Pokistondagi islom davlatlarining Sharq Turkistondagi kishilik huquq tafsandichiligiga ko'z yumib, Xitoyning Uyg'urlarni davomli bostirishiga yashil chiroq yiqib berayotganligini ilgari surib keldi. Alma shirkati Uyg'urlarning tor hujumining nishoni qilinganligini e'tirof qildi. Amerikaning donliq fan texnika guruhi Alma shirkati o'tgan juma kuni bayonot e'lon qilib, iPhone'ga qarata bu yil 2-chi oyda elib berilgan tor hujumining Uyg'urlarga qaratilganligini e'tirof qildi. Buning oldida Google shirkati tekshirish dokumenti e'lon qilib,
iPhone'ın yakınki 2 yıldan beri izchil Xitay hackerlarının hücumuna uçurap gelgenliği. Bu hücumdan iPhone kullanıcı malum bir ictimai topunu nişan kılganlığını bildirgen. Google şirketi bayanatında bu ictimai topunun kimlik körsetganlığını tilge almagan bolsa mu, lekin Amerika simli haberler toru CNN qatarlıq taratqular bu hücumdan Uyghurlarını nişan kılganlığını elan kılgan. Bu haberden Xitay rejimi 3 milyondan artık Uyghur ve başka Müslümanlarını yığıp eliş lagerlerine kamap, 100 mingligan kişini qamoq jazolariga hukm qilgan bir mezgilde aşkarılınışı xalqarada alohida diqqat qo'zg'agan edi. Amerika'daki Massachusetts Texnologiya Universiteti chiqargan Texnologiyaga nazar nomli to'r jurnalining xabarida bayon qilinishicha, olmi shirkati 6 sentabr kuni e'lon qilgan bayonotida Google'ning xabarida ba'zi tafsilotlarning to'g'ri emasligini ilgari surgan bo'lsa-mu, lekin hujumning Uyg'urlarga qaratilganligini e'tirof qildi. Bayonotda iPhone hujumining Google aytganda keng ko'lamli hujum emas, tar dairelik hujum ekanligi, hujumning o'n nechta Uyg'ur turbetiga emas, bir qancha Uyg'ur turbetiga ta'sir qilganligi, shundaqla hujumning 2 yil emas, 2 oy davomlashganligini bildirgan. Texnologiyaga nazar jurnalining xabarida ilgari surilishicha, Google'ning bayonotchisi olma shirkatining yuqorqi bayonotiga inkas qaytirib, iPhone hujumiga aloqador mazkur bexatarlik bo'shliqidagi texnikalik nuqtalarini chiqish qilgan tekshirish dokumentimizda ching turimiz degan. Xitay Amerika Tashqi ishlar ministrining Uyg'urlar haqidagi so'ziga inkas qaytirdi. Xitay Tashqi ishlar ministrligi 9-sentabr dushanba kuni Amerika Tashqi ishlar ministri Mike Pompeo'ning o'tgan juma kuni Amerikadagi bir universitetda so'zlagan Uyg'urlar haqidagi so'ziga inkas qaytirib, Mike Pompeo'ni Uyg'urlar haqida mas'uliyatsizlik bilan so'zlash bilan ayibladi. Mike Pompeo 6-sentabr kuni Amerikaning Kansas shtat universitetida nutq so'zlab, Amerikaning Uyg'ur masalasini Birlashgan Millatlar Tashkiloti umumiy yig'inda o'tirg'i qo'yib, boshqa davlatlarni Xitoyning Uyg'ur musulmonlariga tutgan muomilasiga diqqat qilishga chaqirishi mumkinligini bildirgan. U so'zida biz bu kishilarning, ya'ni Uyg'urlarning erkinligini umid qildiganligi, buning tartib elishqi bo'lmaydigan kishilik tub haq-huquq masalasi ekanligini ta'kidlab, Xitoydagi Uyg'ur va boshqa musulmonlarga tutilgan muomilaning bu asrda yuz bergan dunyodagi eng og'ir dog ekanligini ta'kidlagan. U yana bu yerdagi dafsandichilikning ko'limining nihoyat zo'r ekanligi, navbatdagi masala boshqalarni safarbar qilib va Xitoy rejimi bilan hamkorlashib, Xitoy rejimi va kommunist partiyasini bu ishning ularning manfaatiga foydalik emasligi, boshqa insonlarga bundoq muomila qilishning to'g'ri emasligiga qoyil qilish ekanligini ta'kidlagan edi. Lekin Janubiy Xitoy sari pochtasining xabar qilishicha, Xitoy tashqi ishlar ministri bayonotchisi Hua Chunying dushanba kuni Pompeo'ni tanqidlab, buning aloqador Amerika amaldorlarining tunji qitim atalmish Xinjiang to'g'risida mas'uliyatsiz so'zlarni qilishi, Xitoyning Xinjiangni boshqarish siyosati to'g'risida qalaymaqon so'zlashi emasligini ilgari surdi. Uning ilgari surishicha Xinjiang masalasi Xitoyning ichki ishi bo'lib, chet elning uningga aralashish huquqi yo'q ekan. Hua Chunying yana Xitoyning atalmish Xinjiangdagi harakatining boshqa nurg'un davlatlardagi asabiylik va terrorlikka zarb berish harakati bilan hech qanday farqi yo'qligini ta'kidlagan. Mike Pompeo Kansas Universitetidagi so'zida Xitoyning bu lagerlar kishilarni tarbiyalab, ularning radikallik ideyasini yo'qtirib olishidan qo'rqdaydi degan so'zlarini rad qilgan edi. Sutuq Bug'roxon vaqfi o'qish boshlash marosimi o'tkazdi. 9-sentabr Turkiyada faoliyat olib berayotgan Sutuq Bug'roxon ilm va madaniyat vaqfi Istanbul Sabahiddin Zaim universitetida vaqfi xizmatlari yangi yillik o'qish boshlash marosimi va a'lochi o'quvchilarni mukofotlash faoliyati olib bordi. Marosimga Sharq Turkiston ma'rifa hamkorlik jamiyati raisi, Sharq Turkiston tashkilotlar birligi raisi Hidoyatulla O'g'izxon, Sharq Turkiston ulamolar birligidan Ataulla Xalpitajim, doktor Abdul Aziz Rahmatulla, ustoz Abdurrahman Jamal, Mahmudjon Damollam, Abdurizoq Uchat qatorliklar va ziyoli olimlardan doktor Erkin Sidiq, doktor Hoji Qutlug' Qodiri, doktor Burhan Ulug'yo'l va yozuvchi Abdurrahim Davlat qatorliq akademiklar qatnashdi. Ustozlar bir-birlab o'zlarining o'qish tajribalarini, o'qishda muvaffaqiyat qozonishning yo'llarini so'zlash orqali o'quvchilarga qimmatli ma'lumot berdi. Marosimda yana o'quvchilarga ilhom berish va o'qish qizg'inligini oshirish uchun hozirga qadar Turkiyadagi universitetlarda a'lochi bo'lib o'qiyotgan o'quvchilarga mukofot tarqitib berildi. Istanbulda ona til yasliylari birdek o'qish boshlandi. 9-sentabr Sharq Turkiston ma'rifa hamkorlik jamiyatining Zaytinburnu sho'basi Qur'oni Karim va ona til yasliysi. Sutuq Bug'roxon ilm va madaniyat vaqfining Safa ko'ydagi Qur'oni Karim va ona til yasliysi, Hira Uyg'ur boshlang'ich maktabi qatorliq tarbiyalash markazlari Turkiyadagi barliq maktablar dars boshlagan kuniga udullab, yangi o'qish mavsumini boshladi.
Xitoy tajovuzchilari vatanimizni, ma'rifimizni cheklab, xalqimizning milliy madaniyati va til yiziqida o'tildigan uyg'urcha darsliklarni butunlay amaldan qoldirgan bugungidek paytda kelgusi davoning varislari bo'lgan farzandlarimizga ona til tarbiyasini ching tutish hammaylarning bosh tortib bo'lmaydigan ta'xirsiz majburiyatimiz. Bu maktablarda birdek holda o'quvchilarning axloqlik, aqidilik bo'lib o'sib yetilishi uchun Qur'oni Karim savodini chiqarish, farzandlarning ma'naviy dunyosini to'g'ri aqida bilan bezashni ching tutish asosida axloq, ilm-fan, til adabiyot, universal bilimlar, turk tili, matematika, Uyg'urlarning milliy madaniyatini o'rgatish qatorliq darslar o'tiladi. Shunaqla farzandlarni o'qishga rag'batlantirish uchun bolalarga xos bo'lgan turli faoliyatlar olib berildi. Yana bir tarafdan yangi o'qish boshlash mavsumi yetib kelishi bilan Yevropa Sharq Turkiston ma'rif jamiyati qarmoqidagi ta'lim tarbiya guruhi o'qish boshlandi. Jamiyat Gollandiyada yashayotgan muhojirlarning yukini yengillatish maqsadida shundoqla millatning kelgusi Sharq Turkiston da'vosining izbosari bo'lgan farzandlarining ona til, Uyg'ur urf-odati va Qur'oni Karim o'g'inishi yot millatlar orasida tushkunlashayotgan farzandlarning o'zaro tonishib, do'stlashib, milliy ruh yetildirishi uchun bir qator programmalarni tuzib, dars boshlagan. İstanbul'da başqıcı tanlanğan iqtisadda yeni ufqlar temasida yığın açıldı. 9-cı sentyabr günü İstanbul'da Marmara Üniversitesi ve Türkiye Cumhur Reislik Sarayı İqtisad İşxanası hemkarlığında başqıcı tanlanğan iqtisadda yeni ufqlar temasida yığın açıldı. Yığınğa Türkiye'nin her sahasidan iqtisadşünaslar, oqutquchilar ve pul muamili sahasidan köpligan mutaxassislar qatnaşdı. Yığında Türkiye Cumhuriyeti Prezidenti Recep Tayyip Erdoğan söz qılıp Hozirgi an'anaviy bankchilik va pul muomili sistemasining o'sim ustiga qurilganligini. Oldimizdagi mazgillarda Turkiyada o'simsiz bo'lgan iqtisod sistemasida texmo jasur ijroatlar olib boradiganligini bildirib, o'sim muomilasiga qarshi chiqishining sababining dinimizda cheklangan bo'lishining sirtida bu sistemaning insoniy yukining og'irligi sababidan ekanligini bildirdi. Va bu sababdan kelgusida o'simga tayangan sistemalar o'z o'rnini ortak hemkarlık bulgan yeni iqtisat sistemisiga boşdudiganligiga ishonaman deganlarni bildirdi. Shundaqla hukumatning İstanbul'ni xalqaralıq iqtisat markazi haliga keltirishga harakat qilayotganligini bildirdi. Yig'inga Sabohatdin Zaim Universiteti Islomiy iqtisod mutaxassisi doktor Burhan Ulug'yo'lmo taklif bilan qatnashdi. Uning bildirishicha u yig'indan keyin rais Erdoğan bilan qisqa ko'rishib, uning Sharq Turkiston xalqiga ega chiqishini talab qilgan. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shunda qilib bugungi xabarimiz mush yerda oxirlashdi. Atki xabarimizni ko'rishguncha sizlarni janobi Alloh topshiramiz. Shunda qilib programma oxirida ekran orqasidagi barcha xizmatdoshlarimga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatulloh.